Bugün barcha xalq kelajagi, yurtning istiqboli, farzandlarimizning ta'lim tarbiyasi bilan chambarchas bog'liqligini chuqur his etib yashaydi. Chunki ulug' ajdodlarimiz hamisha ta'kidlab kelgan ta'lim tarbiya kundan kunga taraqqiy etib ommalashib bormoqda. Ayniqsa, keyingi yillarda xalq ta'limi tizimida olib borilayotgan chuqur islohotlar, o'zgarishlar mazkur tizimda fidoiy jonkuyar o'z kasbini mukammal bilgan, sadoqat bilan yondashib, taqdirini bolalar bilan bog'lay oladigan zahmatkash insonlar faoliyat ko'rsatishini talab etmoqda. Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanidagi 2-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 605 nafarga yaqin o'quvchilar ta'lim oladi. Maktabning 37 nafar mehnat jamoasiga mutaxassisligi tarix o'qituvchisi bo'lgan Abbos Ergashev rahbarlik qiladi. Maktabimiz direktori Gash va Boskamalich o'zi yosh bo'lishiga qaramasdan oldiga maqsad qo'yib, maqsadga intiluvchi yoshlardan hisoblanadi. Maktabimiz o'quvchilarining bo'sh vaqtlarini to'g'ri tashkil qilish maqsadida bir qator to'garaklar tashkil qilingan. To'garaklarni vaqtida o'tkazilishi, fan to'garaklariga o'qituvchilarni jalb qilinishi, to'garaklar o'sha rus tilida, o'zbek tilida o'tkazilayotgan rahbarimiz tomonidan to'g'ri tashkil qilinayotgan ishlar natijasida muammolar hal qilinmoqda. Maktabimiz o'quvchilari tomonidan bir qator yutuqlarga erishilgan. Bilimlar bellashuvi, fan olimpiadalarida o'quvchilarimiz tomonidan yutuqlarga erishilgan. Mana kuni kecha o'tkazilgan respublika fan olimpiadasida 9-sinf o'quvchimiz G'ofurova Mashhura faxrli birinchi o'rinni egalladi. Bunda albatta fan o'qituvchisi Tursunaliyeva Sevaraning xizmati katta deb o'ylayman. Va mana shu o'qituvchilarimizga sharoitlarni yetkazib berishdi, o'quvchilar bilan to'liq ish olib borilishida, ularni bo'sh vaqtlarini to'g'ri tashkil qilinishida albatta maktabimiz rahbarida o'rni katta. 153 ta kamalak sardorlari, 45 nafari esa o'sha O'zbekiston yoshlar ittifoqi sardorlari hisoblanadi. Maktabda 18 ta bosh sardor asosida, reja asosida maktabimizda ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni olib boramiz. Yosh kitobxon tanlovida 2 nafar o'quvchimiz Abdullayev Ulug'bek va Turg'unova Shahrizoda tuman bosqichida ham o'z bilimlarini sinovdan o'tkazdilar. O'quvchilarimizdan Rashidov Begzod, Abjurayev Abdumaliklar ham erkin kurash hamda muatay sport turlari bo'yicha qatnashib, faxrli o'rinlarni egallab, maktabimiz shonini himoya qilmoqdalar. Ma'naviy ma'rifiy tadbirlarimizni yuqori saviyada o'tkazish maqsadida maktabimiz direktori Ergashev Abbos Kamolovich tomonidan hamma sharoitlarimiz yaratib berilgan. Abbos Ergashev asli Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumani Kaltatoy qishlog'ida ziyolilar oilasida tavallud topgan. Oliy o'quv yurtini tamomlagach, ishni Respublika sog'lom avlod fondida matbuot markazida mas'ul kotib vazifasidan boshladi. Abbos bu sohani yoritish, turli matbuot anjumanlarini tashkil etishda faol harakat qildi. Ko'plab ro'znoma va jurnallarda uning yozgan maqolalari o'z o'quvchilarini topdi. Bundan tashqari, tarix fanidan o'rta maktabda o'quvchilarga ham saboq berib turdi. Uning yaxshigina qalami borligi, yaxshi maqolalar muallifi bo'lganligining boisi bor albatta. Bobosi Moydinjon Ergashev Farg'ona viloyatida chop etiladigan Yangi Farg'ona gazetasida bosh muharrir bo'lib ishlar edi. Ular yosh Abbosni ham kichik-kichik maqolalar yozishga, chiroyli so'zlar bilan gapirishga undar edi. Bu esa unga o'rta maktabni bitirib, oliy o'quv yurtida tahsil olayotganida ham, faoliyati davomida ham juda qo'l keldi. Bundan tashqari, o'zining sevgan kasbi pedagogika sohasida tinimsiz izlandi. Bu kasb unga notanish emas, chunki otasi Kamol Ergashev va onasi Halimaxon Ergashevalar ham o'qituvchilik kasbidan hurmat, e'tibor topgan insonlardir. Abbosning yosh bo'lishiga qaramay rahbarlik lavozimida ishlayotganida, katta pedagogik jamoani boshqarayotganida ularning katta mehnatlari, xizmatlari, ulkan hissalari yotadi. Ayniqsa u maktabda rahbarlik qila boshlagandan so'ng bu tajribalar qanchalik asqotayotganini chuqur his qiladi. Va maktabni hozirgi zamon talablariga mos keladigan o'quv daryohiga aylantirish uchun harakat qilmoqda. Bu harakatlarning natijasi yomon bo'lgani yo'q. O'quvchilarning darsga qatnashishi, darsni o'zlashtirishi, turli ko'rik tanlov va musobaqalarda, fan olimpiadalarida ishtirok etishi ko'paydi.
Maktab salohiyatini oshirishda faqatgina o'qituvchilar emas, balki bunga ota-onalar ham mas'uldir, dedi maktab direktori navbatdagi ota-onalar yig'ilishiga bizlarni ham taklif etar ekan. 8 da bolamni tashab ketaman. Ronni 12 da ustozini olib ketaman. Lekin telefon tutkizmayman. Nimaga sabab? Hozir telefonda ko'p o'yinlar bor. Bola shu o'yinga berilib turib, dars qolib ketishi mumkin. Hozirgi yosh bolalarga o'ylashimcha telefon mumkin emas deb o'ylayman. Qarshiman, telefonga qarshiman. Endi kimdadir, masalan, uzoq joydan kelgan odamlik mumkindir. Lekin hozir 1 sinfdan menimcha 6 sinfgacha bo'lishi mumkin emas. Qizimga telefon bermaganman, 2 sinf o'qiydi. Shuncha o'zim kelib, o'zim olib ketib qarab yuraman. Lekin o'g'limga majbur bo'ldim, smartwatch savatli bor-ku, shunaqa olib berishga ham. Endi umid qilamanki, o'qituvchilar urushmaydi, tushunadi. Bar bolada xabardor bo'lib turish kerak. Abbos Kamolovich, meni o'g'lim sal shuhroq, salgina. Endi men shu nimadan mana shu telefonni nima qilib turmasam bo'lmaydi. Berib turmasam iloji yo'q, uni hamma biladi bu yerda, o'zingiz ham bilasiz. O'sha uchun men shu narsani aytmoqchiman. Qo'l telefoni mumkin bo'lsa, qo'lga taqadigan telefonni olib beraman. Nima deysiz shunga? Maktabimizda muammolar, unaqa katta muammolar yo'q. O'qituvchilarimiz yetarli darajada, darslar ham o'z vaqtida bo'ladi, o'quvchilarimiz ham namunali. Lekin shu davlat maktab dasturiga tushsa bo'ladimi maktabimiz? Shunda tugareklar bor, yo'q emas. Misol, meni qizim shaxmat shashkaga emas, tikuvchilikni xohlaydi. Tikuvchiligi u xona yetishmasligi mumkin. O'shalarni ichiga balkim kattaroq, yaxshiroq imkoniyat bo'larmidi maktab dasturiga kiritilsa? Oxirgi yillarda bolalarni ta'lim sifatini, o'qish jarayonida ta'lim sifatini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bolalarni, ya'ni o'quvchilarimizni maktabda ta'lim olayotgan vaqtida ularni chalg'ituvchi vositalar sifatida qo'llanayotgan bir necha narsalardan voz kechish, ya'ni shular qatoriga kiruvchi mobil telefonlar. Albatta, bola maktabga mobil telefoni bilan kelsa, unda qaysidir holatlarda dars mashg'ulotidan chalg'ish holati kuzatiladi. Jumladan o'sha telefoniga kimdir telefon qilib qolishi yoki u kimdir bilan SMS xabarnoma yozishi yoki internetga kirib qanaqangidir ma'lumotlar olish. To'g'ri, har bitta narsani yaxshi va yomon tomonlari bor. Telefonni ham agar to'g'ri foydalana olsa o'quvchi, unda yaxshi. Agar u telefondan to'g'ri foydalana olmay, o'zini o'zi dars mashg'ulotida chalg'itib qo'ysa, u albatta o'zini bilim olish saviyasiga ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun o'sha xalq ta'lim bo'limi hamda boshqarmamiz tomonidan, Toshkent viloyat xalq ta'lim boshqarmasi tomonidan berilgan topshiriqqa ko'ra, umumta'lim maktablarida o'quvchilar tomonidan telefondan foydalanish taqiqlangan. Lekin shunga qaramasdan hozirgina o'sha ota-onalar tomonidan ham savol berildi, ya'ni agar farzandim uzoqdan kelsa, men uni olib ketishi yoki bo'lmasa olib kelish masalasida savollar bergan edi. Albatta, to'g'ri, lekin bola maktabga kelganda o'sha mobil telefonni o'chirib, o'zini sinf rahbariga topshirib qo'yadi va qachon dars mashg'ulotlari tugagandan so'ng o'sha mobil telefonini maktabdan olib chiqib ketadi. Bu narsa albatta o'sha o'qituvchini darsda o'quvchiga to'liq dars hajmini yetkazib berishida unga chalg'ituvchi omillardan asrab qoladi. Yaqindagina o'sha yil yakunida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan Oliy Majlisga murojaatnoma yo'llangan edi. Ya'ni murojaatnomada keyingi, ya'ni 2017-21 yillarga mo'ljallangan harakatlar strategiyasini keyingi yilda amalga oshiriladigan ishlari doirasida albatta ijtimoiy soha ham bor edi. Ya'ni ijtimoiy soha deganda bu maktabgacha ta'lim, maktab ta'limi, shuningdek oliy ta'lim va umuman ta'lim sohasiga oid alohida bo'lim ham bo'lib murojaatnomada. Demak, bu murojaatnomadan kelib chiqib, oxirgi yil, ya'ni 2018 yilimiz o'qituvchilar uchun juda ham ko'p imkoniyatlar yaratib berildi. Murojaatnomada ham, prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qarorlarda ham, farmonlarda ham bular hammasi ko'rsatib berildiki, ya'ni o'tgan yildan boshlab o'qituvchilarni moddiy tomondan qo'llab-quvvatlash kuchaydi. Ya'ni ularni oylik maoshi, ularga yaratib berilayotgan moddiy imkoniyatlar, o'sha uy olishida, kreditlar olishida, mashina olishida hamma imkoniyatlar yaratib berilmoqda va ular endi asta-sekin mana keyin shu yillardan boshlab imkoniyat darajasida kadrlarimiz hozir yetarli, maktabimizda kadrlarimiz yetarli.
Albatta bu bilan to'xtab qolmaymiz va endi maktabdagi o'sha imkoniyatdan kelib chiqqan holatda yana ham o'sha rus tilida yoki qardosh millat vakillari bo'lgan pedagoglarimizni ham maktabga olib kelib, ular o'rtasida o'sha o'qituvchilarimiz, ya'ni pedagoglarimiz o'rtasida o'zaro raqobatni do'stona raqobatni kuchaytirish va shu orqali prezidentimiz tomonidan aytilayotgan, ya'ni o'quvchilarning ta'lim sifatini yuksakka ko'tarish, shu orqali o'sha raqobatni kuchaytirish orqali o'quvchilarimizni ham ancha bilimli qilib, o'sha 10-11 sinflar tamomlab, oliy o'quv yurtigacha kirib ketishiga imkoniyatlarni yaratib berish asosiy vazifa hisoblanadi. Hozirda maktabda 22 sinf mavjuddir. Shundan 19-tasi rus tilida, 3-tasi esa o'zbek tilida o'quv jarayonlari olib boriladi. Bugungi kunda maktablar bolalarning har tomonlama yetuk insonlar bo'lib yetishishi uchun asosiy tarbiya o'chog'idir. Abbos Ergashev mana shu yo'nalishda ibratli ishlarni amalga oshirmoqda. Asosiy darslardan tashqari maktabda tashkil etilgan to'garaklar, o'quv kurslari shundan dalolat beradi. Ayniqsa, maktabda sportning stol tennisi, shaxmat va shashka, voleybol, basketbol va futbol turlari bo'yicha jismoniy tarbiya o'qituvchilari tomonidan sport to'garaklari tashkil etilgan. Shuningdek, sportning erkin kurash, taekvondo, muay thai turlari bo'yicha esa bolalar va o'smirlar sport maktabi murabbiylarini jalb etgan holda sport to'garaklari tashkil etilgan. Mana 2019 yil ham kirib keldi. 2019 yilni boshida turibmiz. Har bitta o'sha insonda o'ziga xos rejalar bo'ladi, orzular bo'ladi, umidlar bo'ladi. Shu qatori shu rejalarni amalga oshirishda albatta shu maktab jamoasi bilan birgalikda o'tgan yil erishgan yutuqlarimiz u bizniki. Yana bu yil ham o'sha yutuqlarimizni kengaytirib jamoa bilan birgalikda yana ham katta yutuqlarga erishishni reja qilganmiz. Demak, har bitta fan o'qituvchimiz, pedagoglarimiz har bir o'zimizni o'sha shaxsiy ish rejamiz asosida ishlarni olib boramiz. Misol uchun o'tgan yili olimpiada tuman olimpiadasida g'olib bo'lgan bo'lsa, keyinchalik viloyat olimpiadalarida faxrli o'rinlarni egallagan bo'lsa, bu yil endi maqsadimiz o'sha o'quvchilarimizni endi respublika darajasiga olib chiqish. Sport to'garaklarini tashkil etganmiz, fan to'garaklarini tashkil etganmiz, boshqa to'garaklarni, ya'ni ijodiy to'garaklar ham tashkil etilgan. Shu to'garaklarni kengaytirib, bolalarimizni, ya'ni o'quvchilarimizni vaqtlarini maktab davridagi va maktabdan tashqari vaqtlarini mazmunli o'tkazish biz shu asosiy ish rejamizga kiradi. Ularni barkamol etib, sog'lom etib tarbiyalash biz asosiy maqsad vazifamizga kiradi. Abbos Ergashevning asosiy vaqti maktabda o'tadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Uning shaxsida mujassam bo'lgan bunday izlanuvchanlik, tinim bilmaslik, bag'ri kenglik, hayotda adolatli bo'lish, o'zgalar taqdiriga befarq qaramaslik kabi fazilatlar bejiz bo'lmay, uning o'zi yoshligidan katta bir oilada tug'ilib, unib o'sgan oila a'zolarining bir-biriga mehr-muhabbati, kattaga hurmat, kichikka izzat kabi axloqiy tushunchalar yoshlikdan uning ongiga singdirilganligi ham jamiyatda o'z o'rnini topayotganiga sabab bo'lgan deyish mumkin. Asli Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida tavallud topganman. O'sha yoshligim paytida asosan uyda ko'pchilik bo'lardi. Endi buvimiz, buvamiz bo'lardi va meni otam keyin kichik farzand bo'lganlar uchun uyda ko'pchilik mehmon bo'lib kelardi. Ya'ni o'sha buvimiz va buvamizni ko'rgan ko'pchilik mehmon bo'lib kelardi. Shuni hisobigami bilmayman, ko'pchilik bilan muomala bo'linardi. Maktabda o'qib yurgan paytlarimda ham o'sha dadam va ayamlar o'qituvchi bo'lishganligi sababli ular ham o'sha birga ular bilan o'qiganman. Ya'ni ular maktabda faoliyat yuritishardi ayamlar, men o'sha maktabda ta'lim olardim. Ya'ni bu narsa o'quvchilar o'rtasida, maktab jamoasi o'rtasida o'qituvchining farzandi degan baribir qanaqangida o'zingizda bir tuyg'u bo'ladi. Ya'ni agar yaxshi bo'lsangiz, boshqa o'quvchilar sizdan o'rnay oladi, yomon bo'lsangiz, demak, mana o'qituvchining farzandi shu ekan deb, qo'ni-qo'shni yoki boshqalar ham baribir shu narsani xayolidan o'tkazardi yoki gapirib o'tardi. Shuning uchun imkoniyat darajasida shu mahallada, o'sha o'zimizning qishlog'imizda imkoniyat darajasida odob axloq tomonidan boshqa tomonlama yaxshi bo'lishga harakat qilardi. Buni o'sha ibrat bo'lishga harakat qilardi. Ya'ni buni o'sha oiladagi muhit ham asosiy o'rin tutardi. O'sha buvamiz ham ancha obro'li, o'sha tumanimizda ancha obro'li shaxs bo'lganligi uchun shu
insonda nabiralari deb ko'pchilik munosabat bildirganligi uchun iloji boricha bitta men emas, boshqa qarindosh urug'larimiz yoki amakivachchalar yoki bo'lmasa qarindoshlar hammasi o'sha kishiga munosib nevara yoki bo'lmasa farzand bo'lish uchun harakat qilib, intilib yoshligimiz shunaqa o'tib, o'sha maktablarni bitirib, keyinchalik shu oliy o'quv yurtlariga kirib o'qib, o'qishlar tamomlaganmiz. O'sha institutga topshirgan paytimizda shu qanaqangidir sharqshunoslik institutiga hujjat topshirib, institutga o'sha kirganimdan keyin keyinchalik o'sha o'qishdan bo'sh vaqtda kanikulga chiqqan paytda yoki boshqa ta'til vaqtlarida uyga borganda haqiqatda ham uyda hech kim bo'lmasdi. Ya'ni otam va onam ko'pincha ishda bo'lishardi, uyda o'sha buvim bilan buvam bo'lishardi. Ularda o'sha jurnalist bo'lib ko'p yillar faoliyat ko'rib yuritishgan, hatto o'sha bir qator unvonlari, medallari bo'lgan. Ulardagi bor imkoniyat, o'sha ulardagi xislatlarni ko'pish o'tgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Jurnalist bo'lmasam ham shu o'qituvchilik faoliyatini olib borayotgan bo'lsam ham, keyingi o'sha o'qituvchilikdan boshqa paytda, boshqa yo'nalishda ishlagan paytimda ham shu jurnalistika sohasiga yaqinroq yo'nalishlarda kelgan albatta. Shu sohalarda maqola yozish yoki bo'lmasa biror bir tadbirni yoritib berish yoki boshqa sohalar bo'yicha ko'pincha o'sha so'z boyligi yoki bo'lmasa ulardan o'rganilgan fikrlar baribir asqotgan. Abbos Ergashev ma'lum bir hayot tajribalarini boshidan o'tkazar ekan, hali hanuz otasi Kamol aka va onasi Halima ayaning aytganlaridan chiqmaslikka harakat qiladi. Ota-onasining duolari, tilaklari oilaning barcha a'zolariga fayzu shukuh, obro' e'tibor keltirishini u yaxshi anglaydi. Yoshligidan o'zi juda qiziquvchan, ko'p savol berib, ko'p kitob o'qib, kitobni juda yaxshi ko'rardi. Ko'p kitob o'qidi, keyin opoqlari erinmasdan har bir savolga javob berib, qanday bo'lish kerak farzand, kattalarga hurmat, kichiklarga izzat, odob, axloq, tarbiyat to'g'risida juda ko'p o'g'itlar berishgan opoqlari. O'zi ham juda qiziqar edi. Maktabda ham juda aloq baholarga o'qigan, doim namunali o'quvchi bo'lgan. Olimpiadalarda qatnashib, yuqori o'rinlarni olgan, o'zi juda keng sportga, futbolga juda qiziqar edi. Sharqshunoslik institutida o'qish kirmasdan oldin bir futbol sohasiga ham kirmoqchi bo'lib, endi taqdiragan shu sohada o'qidi. Institutda o'qiganda o'rda ham oilaga ko'p ham og'irligi tushmadi. Shu talabalik chog'idayoq shu maktabda o'qituvchilik qilib, shu o'zini o'zi nima qilib, bizga ko'p ham og'irligi tushmadi. Juda yaxshi o'qigan institutda, magistraturada o'qidi. Keyin hozir ham mana maktabda ham juda maktabga bog'langan. Qachon shu nabiralar ko'rgan kelsak, doim maktabda, kechasi bir vaqtda bo'lsa ham shu navbatchilardan xabar olgan, qarovullardan xabar olgan, maktabni nimasiga juda qattiq bog'langan. Tashkilotchiligi juda yaxshi. Avvalo ota-ona farzandlari uchun, farzandlari kamolini ko'rish uchun yashaydi. Shuning uchun faoliyat yuritadi. Mana shu farzandlarni orqasidan rahmat eshitsangiz, bular yutuqlarini eshitganda, biror bir yutuqqa erishganda, shularni eshitganda endi juda boshqacha tuyg'u bo'ladi-da. O'zingiz hali baxt degani shu bitta nimasi shu bo'lsa kerak deyman. Avvalo shu oila tinch bo'lsa, farzandlar tarbiyalik, hammasi tomonlama yaxshi bo'lsa, bu ham bitta baxt. Endi uni yutuqlarini eshitganingizda, hali birov shu farzand orqasidan rahmat eshitganingizda yana ham boshqacha bo'lib ketadi. Bu ham baxtli bir ko'rinishi bo'lsa kerak deyman. O'zim 1987-yilda Qo'qon davlat pedagogika institutini, rus tili va adabiyot fakultetini tamomlaganman. Qaynotam rahmatlik Muhiddinjon Ergashev Yangi Farg'ona gazetasida juda ko'p yillab redaktorlik qilishgan. Ish faoliyatimda ham dadamning ham juda katta o'rnilar bo'lgan. To'g'ri maslahatlar berishgan. 3 nafar farzandim bo'lsa, shu farzandlarimni tarbiyasida ham har ikkalarini o'rni juda katta bo'lgan. Katta o'g'lim Abbosjon maktabda juda yaxshi o'qigan. 3 farzandi ichida kattasi Abbosjon maktabda a'lo baholarga o'qigan va mana shu a'lo baholarga o'qiganligi tufayli o'z sinfdan sinfga sakrashga muvaffaq bo'lgan. Maktabni a'lo baholarga tugatib, Toshkentga o'qishga kelgan. Toshkent sharqshunoslik institutida talaba bo'ldi va bevosita mana shu institutni bitirib Toshkentda qoldi. Hozir uyda yana bir o'g'lim va qizim bor. O'g'lim gaz sohasida ishlaydi.
Kızım hamşire bo'lib ishlaydi. Har uchala farzandi ham tarbiyasida oilamizdagi muhit, ta'lim tarbiya juda katta rol o'ynagan. Qush inida ko'rganini qiladi degandek, oiladagi kattalar, erkaklardagi harakat, shijoat o'g'limga ham o'tgan deb o'ylayman. Har uchala farzandim ham ota-onani, mahalla-ko'y ahlini, qo'ni-qo'shnilarni juda ham hurmat qiladi. O'z-o'zidan mahallada bizning oilamiz ham o'ziga yarasha o'rni bor. Bevosita o'zim ham she'r, qo'shiq, raqsga nihoyatda qiziqaman. Farzandlarimga mana shu narsa o'tgan bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Dutorchi qizlarda ham faoliyat ko'rsatganman. Har tomonlama farzandlarimga o'sha narsalar jicha-jicha bo'lib berganman deb o'ylasam xato qilmayman. Kelin tanlashda men qandaydir nima ikkinchi o'rinda bo'lganman. Har ikkala kelinimni turmush o'rtog'im topganlar. Men juda ham kelinlarimdan xursandman. Har ikkisi ham o'zimga juda yoqadi. Ayajon, nima qilaylik deb ko'zingizga qarab turadi. Ba'zi bir xilgi holatlarda tushunmagan joyini tushuntiraman. Bilmagan joyini o'rgataman. Ularni baxti deyman, mendek onaga ro'para bo'lgan. Men hayotda umuman kir qidirgan inson emasman. Bevosita har narsadan yaxshilik izlayman. Shuning uchun kelinlarga ham iloji boricha o'z farzandimdek kamchiliklarni bekitaman. O'zimni farzandim qatori qabul qilganman. Iloyi mana shu mehr kelinlar o'rtasidagi, farzandlarimiz o'rtasidagi mehr davomiy bo'lib qolsin bo'lishini istayman. Ularga imkon darajasida o'zim kabi ona, o'zim kabi buvi bo'lish baxti nasib etishini tilab qolaman. Bevosita to'rt qator she'rim ham bor shu mavzuga oid. Har kimni tong ostonasida bir yaqinni kuzatib qolsin. Har kech o'pib peshonasidan xotirjam bir baxt kutib olsin. Obi yog'on, yoxi jizzanon, ko'ngil iyib tuzab dasturxon davra qursin har bir xonadon. Qo'sh tabaqa eshiklaridan o'z jannatim deb kirib kelsin, yetti iqlim safarlaridan shu mehvarga bosh urib kelsin. Abbos o'g'li Muhiddin qizi Zehina bilan bo'sh vaqtini ko'proq o'tkazishga harakat qiladi. Chunki ota-onasi uzoqda. Bu borada ularning tarbiyasi bilan ko'proq o'zi shug'ullanishi, baribir oilada otaning tarbiyasi muhim ekanligini yaxshi biladi. Turmush o'rtog'i Gulnozaxon hamshira hozirda Barkamol avlod bolalar markazida faoliyat yuritadi. Oilasining ajoyib bekasi, farzandlarining mehribon onasi. O'z navbatida turmush o'rtog'ining kasbi nechog'lik mas'uliyatli ekanini ham yaxshi his qiladi. O'sha er va xotin oilaning ustuni, agar o'shandan qaysidir bir tomoni o'sha ustundan biri ketsa, o'sha oila buziladi. Shuning uchun shu imkoniyat darajasida shu ishdan ortib, ishdan bo'sh vaqt bo'ldi deguncha shu oilaga harakat qilinadi. Lekin baribir ish yuzasidan har xil holat bo'lib qolishi mumkin yoki bo'lmasa ishdan kech qaytishingiz shu munosabati bilan oilaga ko'proq vaqt ajrata olmasligingiz mumkin. Lekin baribir agar men shu ishda yaxshi ishlashimga, oilam tinch bo'lishiga shu turmush o'rtog'im sababchi deb o'ylayman. Turmush o'rtog'im farzandlarimga, shu oilamga qarab turibdiki, demak men ishimda tinch, bemalol, xotirjam shu ish faoliyatimni davom ettira olaman. Ha, haqiqatan ham shoir aytganidek, shunday yashar odatda odam. Bu darajaga yetishgani uchun Abbos Ergashevning qalbida hamisha ota-onasidan, ustozlaridan, yaqinlaridan minnatdorlik tuyg'ulari aramaydi. Qalbida ezgu niyatlari bilan maktab sari yo'l olar ekan, ularning aziz simolarini ko'z o'ngiga keltiradi. Xayolida esa ular o'rgatgan saboqlar jonlanadi. Eng ezgu an'analarni yoshlarga yetkazishga oshiqadi. Zero, dunyoda bundan-da savobliroq va xayrli yumushning o'zi yo'q.